Mbappe'ning obro'si tushib ketdi. Kylian Mbappe PSG bilan shartnomasi tugagandan keyin yozgi transferlar vaqtida Realga ko'chib o'tgani uning mamlakatdagi imijiga salbiy ta'sir ko'rsatdi. Odoha markazi o'tkazgan tadqiqotlar ana shunday natija berdi. So'rovnomada ishtirok etgan respondentlarning 54% Kylian Mbappe haqida yaxshi fikrda ekanini ma'lum qilgan. Aprel oyidagi xuddi shu so'rovnomada 25 yoshli hujumchining tarafdorlari 66% ekani namoyon bo'lgandi. Kylian Mbappe Ispaniyada muxlislar mehrini qozonayotgan bo'lsa-da, fransuzlarga uning Parijdan ketgani yoqmadi. Shunga qaramay, Kylian Mbappe bugungi kunda jahon futbolida eng taniqli fransiyalik charmtob ustasi hisoblanadi. Bu o'smay qo'yganlarga mana bunaqangi Uzmax organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan. 6 oy mobaynidachasida 15 yoshgacha bo'lganlarda 10 santimetrgacha ham 20 yoshgacha bo'lganlarda 7-8 santimetr, undan yuqorisida 5-6 santimetrgacha garantiyasi bor. Narichida bor, zakaz berish uchun nomerlar. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Ronaldo men uchun hozir eng zo'ri bo'lish muhim emas. Portugaliya va Al-Nassr klubi hujumchisi Cristiano Ronaldo futboldagi faoliyatini oz qolgan qismi haqida gapirdi. Men hozir maydonga chiqish orqali zavq olyapman. Bilaman, meni futbolda ko'p vaqtim qolmadi. Men uchun hozir eng zo'ri bo'lish yoki sovrinlarga tushish muhim emas. Men shunchaki futbol o'ynab, jamoaga yordam bermoqchiman, dedi 39 yoshli super yulduz. Ronaldoning shartnomasi va Nasr bilan mavsum oxirida o'z yakuniga yetadi. Cristiano joriy mavsumda 7 uchrashuvda 6 gol va 2 gol uzatma amalga oshirdi. Liverpool Salah bilan xayrlashishga tayyor. Yozda futbolchining Liverpool bilan shartnomasi muddati yakuniga yetadi. Ma'lumotlarga ko'ra, Liverpool Salahning Saudiya Arabistoniga ketishi borasidagi vaziyatni fakt sifatida qabul qilib bo'lgan. Klub shartnoma muddati yakunlangach, misrlik futbolchi jamoadan ketishiga tayyor. Shu sababli qizillar Salahga o'rnini to'ldirish yo'llarini o'rganishni boshlab yuborgan. Shomurodov endi Shvetsiyada o'ynaydi. Roma joriy mavsum A seriyada kuchli to'rtlikka kirish, Yevropa ligasida esa bosh sovrinni olish uchun kurashmoqda. Har ikki musobaqadan ko'zlangan maqsad kelasi mavsum Yevropa Chempionlar Ligasida ishtirok etish huquqini beradigan yo'llanmani qo'lga kiritishdan iborat. Yangi bosh murabbiy Ivan Jurich jamoa o'yinida ijobiy o'zgarishlar qila oldi. Xorvatiyalik mutaxassis xulosasida Borussiya milliy chempionatda Udinese uchun 0, Venetsiyani 2-1 hisobda mag'lub etib, mavsumdagi dastlabki g'alabalarini nishonladi. Orada Roma Yevropa Ligasi doirasida kuchli raqib Ispaniyaning Atletik Bilbao jamoasi bilan 1-1 hisobda durang o'ynadi. Endi poytaxtliklar navbatdagi uchrashuvini qit'a miqyosidagi xalqaro turnirning ikkinchi turida Elfsburgga qarshi o'tkazadi. O'yinga Shvetsiya mezbonlik qiladi. Italiyaning eng mashhur nashrlaridan Carriera della Sport bo'lajak bellashuvda Roma tarkibida rotatsiyalar bo'lishini ma'lum qildi. Unga ko'ra, Ivan Jurich asosiy tarkib o'yinchilarining bir nechtasiga dam olish uchun sharoit yaratib beradi. Tarkibda quyidagi o'zgarishlar bo'lishi kutilmoqda. Darvozabon. Shvetsiyadagi bahsda asosiy darvozabon Meli Sviler o'rnini Ryan Matthew oladi. Avstraliyalik darvozabon yozda jamoani tark etgan Rui Patrisioga o'rinbosar sifatida olib kelingandi. Ryan Matthew Yevropa futbolida katta tajriba to'plagan, u o'z yurti Avstraliyadan tashqari Belgiya, Ispaniya, Angliya, Daniya va Niderlandiya maydonlarida o'ynagan. Endi u Roma libosidagi debyutga tayyorlanmoqda. Himoyachilar. Mashhur himoyachi Mats Hummels ham ilk bor Roma safida maydonga tushishi kutilmoqda. Shvetsiyadagi o'yinda murabbiylar shtabi Gianluca Manciniga dam berishga qaror qilgan. Agar favqulodda o'zgarishlar yuz bermasa, germaniyalik futbolchi himoyaning o'ng tomonidan joy oladi. Chap qanotda yangi o'yinchilardan Mario Hermoso va markazda Evan Dik o'ynaydigan bo'lyapti. Yarim himoya. Doimiy o'yin amaliyotiga ega bo'lib kelayotgan Brian Cristante va Manu Kone bu gal zaxirada qoldiriladigan bo'ldi. O'zini ko'rsata boshlagan yosh yarim himoyachi Nicolò Psilli va tajribali Leandro Paredes ularning o'rnini egallaydi. Elfsburg bilan o'yinda qanotlarda Zeke Chelik va Angelinho harakat qiladi. Hujumchilar. Romaning eng kuchli nuqtasi hujum chizig'i hisoblanadi. Shu bois ham hujumchilar rotatsiyasi ko'pchilikni qiziqtirmoqda. Ivan Jurich, Paulo Dybala va Artyom Dobikka dam berish kerakligi aytilmoqda. Manbalarning ta'kidlashicha, Eldor Shomurodov hujum markazidan joy olib, Elfsburgga qarshi ilk daqiqalarda maydonga tushishga tayyor. Romaning mavsumdagi birinchi golni urgan Eldor Shomurodov zaxira hujumchisi sanalsa-da mashg'ulotlarda yuqori saviyada o'ynashga tayyor va qodir ekanligini namoyish etib kelmoqda. O'zbek futbolchisining Rimda qolgani nafaqat o'zi uchun, balki ko'pchilikka ham kutilmagan holat bo'ldi. U jamoadan joy olish uchun mashg'ulotlarda bor kuchini berib shug'ullanmoqda. Bo'lajak o'yinda Shomurodov markaziy hujumchi sifatida o'ynasa, uning ortidan Tomaso Baldanzi va Matias Soli joy oladi, deb yozmoqda Carriera della Sport nashri eksperti Lorenzo Scalia.